Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, Ikrom Halim YouTube kanaliga xush kelibsizlar. Yangi videorolikda ko'rib turganimizdan xursandmiz. Bugungi videomiz mavzusi o'sha abloshkada ko'rgan bo'lsangizlar kerak, o'sha Telegramda preview tayyorlash. Do'stlar, o'sha videoni oldindan bir kelishib olaylik. Video boshlanmasdan bitta-bitta like bosib qarab yuborasizlar, like'dan keyin Instagram manzilimga ham o'tib qo'yasizlar. Xo'p, boshladik. Birinchi navbatda Telegram globamizga kirib olamiz. Любой чатга sochma izbranniga kiraman. Preview tayyorlash uchun yozib olamiz mana bu joyga. Yaxshilab e'tibor berasizlar. Xo'p, ketdik. Telegra.ph Telegra igri chiziq yuborish tugmachasini bosamiz. Mana shu ustiga bossasizlar sayt chiqadi. O'sha sayt orqali preview tayyorlaymiz. Yaxshilab yodingizda qolsin. Http Telegra deb xohlasizlar Telegram kanaliga o'tsangizlar, o'sha kanalga mana shu silkani yozib qo'yaman. Ustiga bosamiz. Albatta brauzerga o'tadi sразу. Ana chiqdi. Bu yerga title, bu sizlarning previewlaringiz mavzusi yoziladi. Your name degan joyga ism familiya, your story o'sha previews tarixini opisaniyasini yozib qo'yasizlar. Mana publish orqali ulashasizlar, podelitsiya qilasizlar. Demak, boshladik. Titlga yozamiz. Xo'p. Misol, любой narsa yozaman, mana super GTA 5 bu mavzu. Your name degan joyga ism familiya yozasizlar. Yozamiz. From Halimov. Your story degan joyga o'sha previewlaringni qisqacha mazmunni yozasizlar. Misol uchun nima demoqchisizlar? Yozaman. GTA 5 o'yini juda ajoyib ekan. Nuqta. Pastga tushamiz. Mana bu joyini bossanglar, o'sha previewlarga rasmmi, video mi yoki silka orqali mana chiqarasizlar. Men yozib bosaman. Bosganimda bu yerda past ad YouTube, Vimeo, Twitter link. Bu yerga o'sha YouTube'da videolar bo'lsa, o'sha videolaringni silkasi qo'ysanglar video chiqadi mana. Tayyorlab qo'yganman mana. Qo'ydim. Mana uje hozir mana bitta chiqadi o'sha video mana. Qishki GTA 5 mod update chiqdi. Mana previewimiz yarim tayyor bo'ldi. Mana mavzuyimiz super GTA 5. Ikrom Halim GTA 5 o'yinchi tajrib ekan. Mana bu joyga doyan yozamiz. Bu o'yinni ustanovka qilish uchun videoni ko'ring. Bo'ldi do'stlar, mana qisqacha preview tayyor bo'ldi. Endi mana bu joyda publish knopkasini bosamiz. Do'stlar, previewimiz tayyor bo'ldi. Mana bu joy orqali buni Telegramga yoki xohlagan messengerga podelitsiya ulashish mumkin, podelitsiya qilish mumkin. Mana bu edit degan joy orqali qaytadan tahrirlashingiz mumkin. Xato, masalan, yozuvda xato bo'lib ketgan bo'lishi mumkin yoki ism familiyadan. Xo'p. Endi mana bu joyni bosamiz. Mana menyu chiqdi. Bu yerdan Telegraf'ni tanlaymiz-a.
yoki Telegram, sizlarda Telegram bo'lsa Telegram chiqadi. Xo'p, chatni tanlang. Kanallaring bo'lsa, kanallaringga tashlanglar yoki любой chatga tanlang. Mana izbirlarniga yuboraman. Yuborishni bosaman. Mana do'stlar, preview tayyor bo'ldi. Mana Super GTA 5 mana bizani mavzuyimiz tepada chiqdi. Mana Super GTA 5, GTA 5 o'yinini juda ajoyib ekan. Mana batafsilni bossak, preview ochiladi. Mana. Agar mana buni bossanglar, sizlarni YouTube'ga kirib ketadi, chunki ssilka bo'lgan bu yerga. Mana 12 yanvar 2021 yil, muallif hali Ikrom Halimov. Mana shunaqa preview tayyorlayverasizlar. Xo'p do'stlar, videoyimiz yoqqan bo'lsa, albatta like tugmachasini bosib qo'yishinglar, yana bir marta eslatib o'taman. Kanalda endigina mehmon bo'lsangiz, podpisyasi va qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yishingizdan so'rab qolaman. Sizlar bilan Ikrom Halimov bo'ldi, hammaga rahmat.